iya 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 haligi bolaku bu. A bormasan ukam. Ko'rishmaymiz ha. Sen bilan o'tirib bir gaplashay deyman, hech vaqt bo'lmaydi-da. Bilmayman nimaga bunaqa bo'layapti. Men sen tarafga intilaman, sen men tarafga intilasan. O'rtada nimalardir bo'lib qolyapti-da. Sochlaringni qaro qarib ketganini. Betingni qara, kichrayib, tipratikonni basharasiga o'xshab qopti. Turishingni qara, egilib, chirigan xurmonli daraxtiga o'xshab qopsan. Uchun rahmim kelib, ukalarimni jo'natib yuboruvdim, ular ham seni eplasholmadi. Esingdami, omon-omon paytlar, seyfingda chang bosib yotardi. O'rtoqlaring meni so'rab kelib qolsa, ma'dib berib yuborardi. Endi sen o'rtoqlaringnikiga meni so'rab borsang, bitta ham yo'qmi? Hayot o'zi shunaqa ekan-ku. Yoningda yurganimda qadrimga yetmadi. Bizi aslida qadr manda emas. Qadr oilangda, yaqinlaringda, do'stu birodarlaringda oqibatda. O'sha oqibatni yo'qotib qo'ygansizlar-ku. Men yoningda bo'lamanmi, bo'lmaymanmi, hech qachon o'zingni yo'qotma. Ha, deb ertalabdan kechgacha meni o'qtarurma. Sen zo'r duolar qilib, xursand bo'lib, hayotingdan mamnun bo'lib yurur, men seni o'zim topib olaman. Eng muhimi esingdan chiqarma uki. Men senga do'st emasman. Lekin men seni do'stlaringga yordam beradigan kuchimman. Tak shu sen uki, haliga aytganlarimni qilib yurur, o'zim uyingda ko'payib bo'laman. Lekin o'sha ko'payib qolganimda yiqilib tushgan o'rtoqlaringga men orqali yordam ber. Chunki sen o'lib qolganingda oxirgi manzilingga tobutingni ko'tarib boradiganlar o'sha do'stlaring. O'sha kimlardir hayotini o'g'nalishiga sababchi bo'lib qolgan bo'lsang, o'lib ketganingdan keyin ham oilaviy duo qilib yurishadi. Esingdan chiqarma. Meni yaxshiligiga ishlatsang, men seni atrofingda ko'payadigan xususiyatim bor. Omonat dunyoda o'zingni ehtiyot qilib yur.